Diqqat Tazia, Uzbek raqs san'ati og'ir judolikka uchradi. Taniqli shaxs bugun vafot etdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, siz ham o'z ta'zingizni izhor qilish uchun videoga bir dona like tugmachasini bosib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Diqqat qiling, Uzbek raqs san'ati og'ir judolikka uchradi. Taniqli raqqosa, Uzbek raqs san'atida o'z maktabini yaratgan Uzbekiston xalq artisti Qizlarxon Do'smurodova 77 yoshida vafot etdi. Bu haqida Madaniyat va Turizm vaziri xabar berdi. Qizlarxon Do'smurodova 1946 yil 25 oktyabr sanasida Toshkent shahrida tavallud topgan edi. Biz kanalimiz nomidan marhumaning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur ta'ziya bildiramiz.